beva kambag'al bir ayol uyida sariyog' tayyorlab bir do'konchaga olib borib sotar edi baqqol ayol olib kelgan sariyog'ni hech tortib ko'rmas edi bir kuni negadir uning ko'ngliga bir shubha tushdi navbatdagi olib kelingan sariyog'ni tortib tekshirib ko'rdi bir kilolik sariyog' to'qqiz yuz gram chiqdi sotuvchi juda xafa bo'ldi ertasi kuni kelgan ayolga shunday dedi endi men sendan sariyog' olmayman ayol dedi nega endi bir xatolik o'tdimi mendan sen bir kilo deb beradigan sariyog'ing roppa rosa to'qqiz yuz gramm ekan ayb emasmi dedi baqqol shunda ayol dedi taqsir mening uyimda tarozi yo'q Мен sizdan olgan bir kilo shakarni tosh o'rnida ishlataman sotuvchi nima deyishini bilmay duduqlana boshladi kimgadir qilingan nohaqlik hech qachon javobsiz qolmas